Sevgi o'zi insonni ixtiyoridan tashqaridagi narsa. Ya'ni inson xohlagan odamini sevib qolib, xohlagan odamini yaxshi ko'rib qolib, xohlagan odamini yomon ko'rib qola olmaydi. Chunki bu insonning qo'lida emas. Nima unda insonning qo'lida desa, insonning qo'lida buni boshqarish, buni kontrol qilish. Ba'zan insonga imtihon uchun beriladi sevgi. Ba'zida ne'mat o'laroq beriladi. Sinov uchun berilgan, imtihon uchun berilgan sevgi shunaqa bo'ladiki, siz yaxshi ko'rgan odamingizdan uzoqlashishingiz kerak bo'ladi. Mana shu paytda siz insonligingiz ishga tushishi kerak. Hayvondan farqingiz bo'lishi kerakki, sevgi degan tuyg'ularingizni boshqara olishingiz kerak. Bo'lmasam hayvondan farqingiz qolmaydi. Mukofot uchun ne'mat qilib berilgan sevgi qanaqa bo'ladi desa, bu haqiqiy zo'r narsa. Bu ne'mat uncha-muncha insonlarga berilmaydi. Uncha-muncha insonlarning hayoti sevgi bilan o'tmaydi. Sevgi agar ne'mat qilib berilsa, sizning hayotingizda boshqa insonlarning hayotida yo'q ranglar paydo bo'ladi. Sevgi, muhabbat insonning hayotida bo'lmasa-chi desa, bo'lmasa hech narsa qilmaydi. Chunki inson xohlagan odamini chin ko'ngildan sevib qolib, yaxshi ko'rib qola olmaydi, xohlagan odamidan ko'nglini qaytarib ola olmaydi. Bu